26. kısım. Ya Tanrım, Curhun kabilesi senge ibadat etiş için geldi. Curhunlar ham senin bandaların ve ruhlarının ibadetlerini kabul et. Adamlarını yergeştirip alıp tavaf kılıyorken bu adam kim ozu? Onu tanımaysınız mı? Yok, o tanımayım ben. Ne namını bilmeyim ben? Sizler Mekke'ye yakında kelganingiz için onu bilmeysizler. O Mudad ibn Amr. Curhunlar sardarı. Curhunlar kim o, sardarı kim? Ular şan şaraf ve şükretle sazavar kişilerdi. Biz onlarının şan şükret hakkında hiç neyse eşitmegenmiz. Curhunlar farişteler avladıdandır. Ularının farişteler kandaya alakaları var. Curhunlarının otası farişteler'den bulup bir günah kılıp yerge düşüp imlaklarının kızıya uylengen ve ondan bir oğul korgen. Ey İsmail avlatları, bunda gepler iman keltirgen adamlarga mutlaka yarışmaydı. Curhunlar siz bilen bizge okşagan adli adamlar bulsalar o, ularını farişteler avladıdan deyip dava kılışmakta. Barçamız Adam aleyhisselam farzantlarımız. Adam aleyhisselam ise tıpraktan yaralgan. Curhun hudni ülkesi bulmuş kahtan nasledendir. Biz katuralar, Nuh aleyhisselam nesledenmiz. Barçamız bir nesilden ekenmiz. Hamamız Allah aldı da teyimiz ve fakat öz takvayımız mı farklıyız? Allah'ın uyuda baksılaşıp öz nesli bilen maktanış şart mı? Bu yerde olmalar buluyordu. Kim o Curhun kabilesi ki tül tekkiz yaratken? İmlaklar sultanı Şah İsmail'de kel yaptılar. Şah İsmail'de seferden kaytıp kel yaptılar. Bu yerde nimalar böyle yaptı? Beni yolumu tosa yapsızlar mı? Ey İsmail avlatları! Sizler beni tanıma yapsızlar mı? Seferden kayıtken bir Müslüman kişinin Allah'ın uyunu tavaf kılışka yol koymaysızlar mı? Bu kişi bizi namamızdan gebredi. Onun sözlerini eşitin. Ey Sümayda! Allah Teala'nın buyu mukaddes ve uludur. Her bir insan tavazi ve kemterlik bilen Allah'ı iltica bilen buyunu uluğlar tavaf kılmağı zarur. Hiçbir kimsenin tekabürlik bilen nağırlar çalıp, at oynatıp, adamlarının ibadetine halal verip, tavaf kılışka hakkı yok. Acaba, sen seferge çıkışım aldıdan, otayın kaydarının aldıge bana şunday, öz hamrağlarım bilen kelgenimni, ve o menge hiçbir tozkıllik kılmaganını unuttun mu? Ey İsmail avlatları, şunu isley olmaysızlar mı? Men oşa kunu bir yerde bulmagan ben. Men ise oşa kunu Mekke'de yemezdim. Men ham yokudum. Bırak seferden aldın, hakemlerinin ulumundan biraz evvel bırak. Ularının Allah'ın uyu aldı da cencel çıkmasın ve Baytullah'ın şanına doğru kelimeyi diyen hadiseler sadır bulmasın deyip bu cencelli sıkıbattan nerek etken ben deyip nalıgellerini eşitkendim. Menden yamanlığı çıkartıp oylayıp ketip kagen eken mi? Ondanım o için sizler o korkan diye korkma yapsızlar. Mayli, men makyanı sizlerge taşlap getemem. Lekin sizler onu abat kılıç işlerini toda toda bulup bu yerge nalayık işlerini koyasılar deyip agahlantırmagen midim? İbadeti keliyotken kişiler bulan bağlık yumuşlarını ota babalaringiz de kıla almaysızlar. Hayda. Men Şah Mudad ibn Amr bo'laman. Sen İsmail adlarlarga gapirmay, menga gapir. Makka'nın obodligi, Ka'baning qurilishi, haj ibodati bilan bog'liq barcha ishlar mening hukmimga o'tgan. Sen bu borada men bilan so'zlash. Ey Mudad ibn Amr, otang nima uchun senga Mudad deb ism qo'ygan? İnşallah sen kabilarning ta'nalariga qarshi turishim uchun. Seni öz kanınca bulgayman. Senin üstünge laşkar tartaman. Men ham senge karşı laşkar tartaman. Men Makka'nın canıbı da senge karşı koşun yığıp koygamman.
Men esa Makkaning shimol tomoniga Jurhun qabilasi fidoilarini shaylab qo'yganman. Odamlaringni yubor. Shahar tashqarisiga qancha-qancha otliq lashkarlarni to'plab qo'yganini ko'rsinlar. Men esa Makka atrofidagi tog'larni o'z lashkarlari bilan to'ldirganman. Quloq solsang, qulor aslahalarining ovozini eshitasan. Ey mudod. Ertaga qonli jangga tayyorlan. Sen hali bizni qo'rqadi deb o'ylayapsanmi? To'xtanglar. Bir-biringizga birodar ekanligingizni unutmanglar. Bahsni qilich hal qiladi. Qaytish yo'q. Jurhun otliqlarini o'z ko'zing bilan ko'rdingmi? Ey olizot. Makka tog'lari atrofida otlarning kishnaganini eshitdim. Bir zum o'tmay ularning otliqlari bu vodiyga yetib kelishi mumkin. Boringlar, karnay chalib otliqlarimizga xabar beringlar, jangga tayyor bo'lsinlar. Ular meni kutgandan ham tezroq bu yerga kelyaptilar. Ismoil avlodlarining yordamisiz Jurhun qabilasi bu darajada tez hujum uyushtira olmasdi. Bu qilmishlar uchun Ismoil avlodlarining kullarini ko'kka savuraman. Bu kecha mening xizmatimda bo'lgan joriya qani? Mavlay. Begim. Bu qutini Ismoil avlodining ulug'iga olib borib ber. Unga bu Sumaydaning senga hadiyasi deb ayt. Qutidagi barcha boyliklar buvang Ibrohim nasldan bo'lgan bir bolani Madianlardan 10 dirhamga sotib olib, keyin Misrga olib borib, qul bozorida og'irligi barobarida oltin, duru gavhar, mushku ambarlarga almashtirib topilgan degin. Ibrohimning o'lganiga 80 yil bo'lmasdanoq uning nasldan bo'lgan bola qul bozorida sotildi. Ey Ismoil avlodlari, ko'rib qo'yinglar, sizning zurriyotingizdan qanday baraka yog'ildi. Olinglar, avlodingizdan birini sotib topilgan boylikni maza qilib yeyinglar. Qaranglar, Sumaydaning bu yaramas qilmishini ko'ringlar. Biz Misrdan qaytayotib uning karvoniga ro'baro keldik. U yerda ham bizlarga shu kabi hadya berib, ana u sotilgan bola evaziga kelgan boylikdan olinglar dedi. Biroq biz rad etdik. U bu gapni eshitmaganlar uchun yana bir marta qaytaryapti. Buni u kimga yubordi ekan? Yoshi 170 dan oshgan bo'lsa ham yomonligini qo'ymayapti. Meni gapimga kirsanglar, uning bu sovg'asini o'ziga qaytarib yuboramiz. Qanday qilib u yerga bora olamiz? U yerda shiddatli jang ketayotgan bo'lsa. Biroq Misrda sotilgan bola haqidagi Sumaydani gapiga ishondinglarmi? Uning aytishicha bolani Madyan ahlidan sotib olganimish. Madyan ahli bu bolaning Ibrohim avlodidan ekanligini bila turib, unga sotganiga ishonasizlarmi? Madyanlar qabilasi bizdan uzoqda emas-ku. Biz Sumaydadan bu voqeani aniq bilib olishimiz kerak. Bu bolaning Ibrohim avlodidan ekanligini qanday bilganini, kimdan sotib olib, Misrda kimga sotganini aniqlashimiz lozim. Agar Sumayda urushda bo'lsa, bu jumboq yechilmay qoladi. Men hozir uni oldiga boraman. Men ham sen bilan. Otajon, menga ruxsat bering, men ham boray. Hazratim, begim, podshohim, ey Samayda, vaqt o'tibdi. Bu Makkada to'kilgan birinchi qon. Ikki yoqlama bo'lgan hujum
shuncha qurbonlarga sabab bo'ldi. Bu ayol o'z sultonining tepasida faryod qilyapti. Balki u Sumaydaning jasadi qoshida faryod qilayotgandir. Barchamiz Allohning huzuriga qaytguvchilarmiz. U o'ziga zulm qilib, Mudod ibn Amrdek ulug' lashkar boshiga qarshi chiqdi. Ey Allohning bandasi, Sumaydaning qanday jang qilganini aytib bera olmaysanmi? Yo'q, men hech narsani ko'rmadim. Sumaydaning qanday xaloq bo'lganini ko'rdingmi? Bilmay qoldim. Hamma narsa ko'z ochib yumguncha bir zumda sodir bo'ldi. Xuddi tushdagidek. Mudod ibn Amrning bir chaqirig'i bilan Sumayda maydonga chiqdi. Ikkala otliq jang maydonidan chetga chiqib olisha ketdilar. Sumayda jangga tayyormidi? Ha, begim uning chaqirig'iga sherdek otilib chiqib jangga tayyorligini bildirdi. Qasam ichib aytamanki, qanday qilib Mudod ibn Amrning bir zarbidan uning ichak chavog'i ag'darilib o'zi yerga yiqilganini bilmay qoldik. Ey odamlar, ey xaloyiq, Sumaydaning zulmidan qutuldinglar. Ka'bani bizlar qurganmiz. Har qanday zolimni u yerdan haydaymiz. Bizga zulm qilganlarni bizlar ham ayamaymiz, haqqimizni olamiz. Bolani topa olgan qudug'imiz mana shudir. Suv olish uchun idishni quduqqa tushirishim bilan unga bir bola osildi. Uni tezda chiqarib olib qarasam, xuddi oydek go'zal ekan. Alloh taolo xuddi odam otani o'z qo'li bilan yaratgan kuni uni ham yaratib, farishtalarni unga sajda qildirganday benazir va ko'rkam edi. U bilan gaplashdingizmi? U sizlarni ko'rib hayron bo'lmadimi? U kanoniylar tilida so'zlashardi. Biz uni gaplarini yaxshi tushuna olmadik. Uni egasidan qochib ketgan qul deb o'yladik. Shu kabi qul bolalar o'z egalarini har xil bahonalar bilan aldab qochishardi. Sizlar uni Sumaydaga sotdilaringmi? Ha, biz uni qopga solib, tuyamiz orqasida olib ketayotganimizda Sumaydaning karvoniga duch keldik va uni arzimagan pulga sotib yubordik. Chunki u bizning topib olgan bir topilmamiz edi-da. 10 dirhamga sotib yubordik. Mana quduqdan topilgan bola voqiyasi shundan iborat. U bolani Misrda kimga sotib yubordi ekan? Bu haqda biror narsa bilasizmi? Biz u bolani quduqdan topib olib, undan qutulish niyatida so'zlarga ham e'tibor bermay sotib yubordik. Agar biz bolaning nasli buvamiz Ibrohimga borib taqaladi desak, unga u Ibrohimning qaysi avlodidan bo'ladi? Ibrohimning mashriqdan mag'ribgacha ko'p farzandlari tarqalgan. Bola ulardan qaysi birining zurriyoti bo'ldi ekan, qaysi birodarimizning farzandi ekan? Balki u Isqoq o'g'li Iz naslidan yoki Isqoq o'g'li Yoqub naslidandir. Yoki mag'rib va mashriqqa dong'i ketgan birodarimiz Ismoil naslidanmikin? Alloh uning umrini ziyoda qilsin. Biz bu gaplarni uning o'zidan bilib olganimizda qani edi.
Ey madyonlar, qachon ki Misrga tijorat bilan borsak, u bolaning qayerdaligidan boxabar bo'lishga harakat qilamiz. Undan ham osonrog'i Saba qudug'i tomonga borib, amakimizning o'g'li Allohning payg'ambari bo'lmish Yoqubni ziyorat qilib, ulardan bu bola haqida so'rab ko'raylik. Allohning payg'ambari Isroil xonadonida qanday musibat ro'y berdi? Yusufning o'limi haqida eshitmagan edik. Eshitganimizda oldinroq ta'ziya bildirib kelgan bo'lardik. Alloh taolo Yoqubga sabr va chidam berib, o'z lutf karamiga olsin. Yusuf yo'qolgandan keyin nima bo'ldi? Yig'idan ko'zlari xiralashib, majus bo'lib qoldilar. La hawla wala quwwata illa billah. Fa ayna? Ular qayerdalar? Mana shu chodirlar ortidagi buvamiz Ibrohim qurgan mehrobga kirib, yolg'izlikni xohlab qoldilar. Bu ular uchun hal qiluvchi sinovdir. Sizlar Yusufning o'lganiga aniq ishonasizlarmi? Bunga shak-shubha yo'q. Jamizning yo'qolishi qasddan o'ylab qilingan ish emas. Biz otamizga bolaning qonga belangan ko'ylagini olib kelganmiz. Uni yeb ketgan bo'rini ham tutdik. Bu bora bizning ko'p qo'ylarimizni ham yeb ketgandi. Yusufdan qolgan boshqa ba'zi narsalarni ham otamizga olib kelib berdik. Koshki edi otamiz bunga ishonib, ko'ngillari xotirjam bo'lsa. Ular doim Yusufni eslab, u haqda qayg'uradilar. Doim bizga uni qidirishni buyuradilar. Sizlar yana Madyan qabilasi Xatro shohiga sotib yuborgan bola haqida xabar keltirib o'tiribsizlar. Sizni bu xabaringiz otamlarini dardlarini yana yangilaydi-ku. Ular cho'g' ustida yotganda yana azoblanadilar. Shubhasiz sizlarni qiztirayotgan o'sha bola haqida so'rab kelishingiz Yusufning o'limidan yana bir dalolat berayapti. Ajablanarli yeri shundaki, sotilgan bolaning belgilari va yoshi Yusufga juda mos keladi. Madiyanliklar bolani sizlarning maskaningizga yaqin bo'lgan quruq quduqdan topib olganlari yana ham ajablanarlidir. Mayli, buni qo'ya turaylik. Biroq Yoqub o'g'lining o'lmaganligini sezishi va uni doimo eslab sizlardan Yusufni qidirib topishingizni talab qilishi haqida nima deysizlar? Bu Allohga iymon keltirgan payg'ambarlarga ishongan odamlarning qalbi beradigan dalolat. Ha. Bu payg'ambarlarning qalblari hamma narsani sezishidan darak beradi. Yoqub Alloh bergan ilmdan xabardordir. Ey amaki va chalar, sizlar otamizning oldilariga kirib, Yusufning o'limi haqida so'rasangizlar, ularning dardini yangilab, ko'ngillarini cho'ktirib, o'limlariga sababchi bo'lib qolasizlar deb qo'rqaman. Shuningdek, bola to'g'risidagi gaplari u sizlarning u haqida so'rab kelishingiz ham. Ammo lekin ey amaki va chalar, toki sizlar Yusuf haqida va sizlarni qiziqtirgan bola haqida hech narsa so'ramaymiz deb va'da bermaguningizcha biz sizlarni otamizning huzurlariga kiritmaymiz.
Yusuf. Badavi o'g'loni Yusuf. Bu xil vaqt joyda yolg'iz o'zing nima qilyapsan? Yusuf alayhissalom dedilar. Men Allohga iltijo etib, unga ibodat qilyapman. Parvardigoringning surati qanday? Dedilar. U barcha narsalarni ko'radi, biroq hech kim uni ko'ra olmaydi. U bilan qanday qilib gaplashasizlar? Dedilar. U hech bir narsaga o'xshamaydi. U hamma narsani eshitguvchi va bilguvchi zotdir. Uning buyukligiga ishonasanmi? U boshqa ilohlardan ko'ra seni ko'proq himoya qila oladimi? Dedilar. Alloh haqdir. Undan boshqaga qilayotgan ibodatlaringizning hammasi botildir. Alloh? Badaviylar ilohining nomimi bu? U sening qavming va oilangning xudosimi? Dedilar. Yagona Allohdan boshqa iloh yo'qdir. Misrliklarning ilohlarini va ularning shon-shuhratini ham tan olmaysanmi? Samo ilohi Uzurisni, hayot ilohi Izisni, urushlar xudosi Sitni ham tan olmaysanmi? Yusuf alayhissalom dedilar. Ey Misrlik birodar, kuch qudratsiz zaif bir talayli ilohlar afzalmi yoki buyuk kuch va qudrat egasi bo'lmuş yagona Allohmi? Nahot bizning barcha xudolarimizni rad etsang. Dedilar. Ular ilohlar emas. Sizlar Allohdan o'zga sig'inayotgan xudolaringiz behuda narsalardir va ibodatga noloyiq. Ular o'zlaringiz yasab keyin nom qo'yib olgan narsalaringizdir. Yusuf, qayerdasan? Nima uchun sen qasrdan ertalab kechqurun va boshqa paytlarda ham chiqib ketib, mana bu xilvat joyga kelib qolasan? Tez men bilan yur. Bekam qasr malikasi seni chaqiryaptilar. Adhan, kiring. Yusuf, huzurimga tez kelmaganingda men o'lib qolgan bo'lardim. Yusuf, sen menga Kanon yozuvini o'rgatasan. Men esa senga Misr yozuvini o'rgataman deb kelishib olmaganmidik? Yusuf alayhissalom dedilar, ey bekam, mendan o'rganishga va menga o'rgatishga sizning vaqtingiz yetmaydi. Biroq siz menga o'z iltifotingizni ko'rsatdingiz. Bu rasmga qara. Va nima yozilganini o'qib ber. Yusuf alayhissalom rasmni olib unga yozilganlarini o'qidilar. Ey qalbim, sen bu ishlarga guvoh bo'lma. Buni ma'nosini tushunasanmi? Dedilar, yo'q. Qachon insonning qalbi o'z o'ziga guvohlik beradi? Inson o'lgach, o'lim xudosi Uzurisning huzurida guvohlik beradi. Mana bu rasmga qara. Bu o'liklarning so'roq paytidagi ko'rinishi, gunohlardan poklanuvchi payt. Dedilar, men buni butxonalarda kohilar odamlarga pulga sotayotganini ko'rganman. Istagancha gunoh qil. Keyin bu rasmlardan birini sotib olib, unga ismingni yozsang, gunohlaring kechiriladi. Dedilar. Bu yog'i qanday bo'ldi?
Mısırlıklar özlerini halk hesapla, başka halklarını halk deyip hesaplamaydılar mı? Bekim, Hazretim Aziz, endigi bo'ladigan safarda Yusufni o'zlariga hamroh qilib olish niyatida uni chaqiryaptilar. Shohlar ovga, sayrga chiqqanlarida sipohlari qatorida o'zlari yoqtirgan odamlarni ham birga olib ketishadi, shundaymi? Mayli, men qarshi emasman. Yusuf, Aziz seni o'zi bilan birga bir necha haftaga olib ketishi menga ham ma'qul. Men seni bu safardan qoldirmayman. Chunki undan sen ko'p zavq olasan. Yo'qolgan bolani topgan odamga juda ko'p miqdorda duru gavhar berilishini eshitib, atayin Misrga qidirib keldim. Kimda kim u bolani topsa, katta mukofot olishini aytib baqirib yurdim. Yo'qolgan bola badaviy bo'lib Kanoniy tilida so'zlashadi. Kimda kim bolani otasiga topib bersa, u juda ko'p mol dunyo oladi. Bolaning ko'rinishi shundoq. Rangi oppoq, yuzi chiroyli, yoshi 14larda. Qul bozorida uni Ismoil qavmidan bo'lgan kishilar har bir odamdan so'rab, surishtirib yurishibdi. Agar men Yusuf haqida xabar berib, mukofotni olsam, mening holim nima kechadi? Balki Azizni o'zi bu jarchini gaplarini eshitgach, bolani hijozliklarga qaytarib berib, boylikka ega bo'lmoqchidir. Jarchilar hanuz bu bolani qidirib, jar solib yuribdilar. To'xta. Bu yerdan nima qilyapsan? Eshitdingmi? Joningda qasding bormi? Azizni bu bola uchun qancha haq to'laganini bilasanmi? Ehtimol. Qanday qilib uni qo'yib yuboradi? Yusuf qasr malikasi oldida ulug' martabaga nufuzga ega. Bilasanmi, u hozir qayerda? U o'z xojasi bilan bir necha haftaga sahroga ketgan. Yusuf qayerda? Boshingni, yuzingni, oyoqlaringni yuv, kiyimlaringni almashtir. O'zingga qara, tushki ovqatga podshoning huzuriga boramiz. Bugun sinovdan juda yaxshi o'tding. Chang yuqmas chavandoz ekanligingni ko'rsatding. Otni yaxshi mina olishing, ovga mohirliging asli badaviylardan ekanligingdan dalolat berib turibdi. Sening shu yoshdagi xulq-odobing, mehr-oqibating, pok ko'ngling va chiroying meni maftun qilayapti. Yusuf alayhissalom ulg'ayganlari sari ishlaridagi rivoj va baraka Azizda ularga nisbatan ishonch uyg'otdi. Va barcha muhim yumushlarining vakolatini Aziz Yusuf alayhissalomga topshiradigan bo'ldi. Safarga chiqqanlardanoq Aziz ularga yo'l davomida ko'rgan, kechirgan barcha narsalarini yozishni va bu narsalarga nisbatan o'z fikr va mulohazalarini bildirishni buyurdi. Yusuf alayhissalom Azizning bu topshirig'iga rioya qilib, safarga chiqqan kunlardan boshlab
g'arbiy sahrodagi Baytul Baqara vodiysiga borgunlariga qadar bo'lgan tafsilotlarni mufassal yozib bordilar. Ularning atrofiga qushlar, kiyiklar to'planib, ularga zavq va shavq bag'ishlardi. Har gal podshoh safarga chiqar ekan, aziz unga karvonboshi bo'lib Yusufni birga olib ketardi. Yusuf alayhisalom Nil bo'ylab qilgan sayohatlari davomida bog' va dalalarni kezarkanlar, u yerdagi ehromlar, ulkan haykal daryosiga qurilgan to'g'onlar, suv omborlari va ekin ekiladigan yerlar va qasrlarning me'morchilik uslubi, qurilishi, Nil sug'orishdagi hindasaviy usullar ularning diqqatlarini ko'proq o'ziga tortardi. Yusuf tez bo'l. Sozanda va raqqosalarining podshoh chodiri oldida to'planib Film O'zbekiston davlat teleradio kompaniyasining kino ko'rsatuvlar tahririyati tomonidan o'zbek tiliga o'girildi. Arab tilidan Abdulhay Abdullayev va Ilhomjon Eshonjonov tarjimalari. Maslahatchilar O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Diniy ishlar qo'mitasi mas'ul xodimlari Ubaydulla Uvatov va Ilhomjon Eshonjonov.